Uni tagidan noto'g'ri hidlar chiqyaptimi, u odam уже bilavering, qayerdadir muammosi bor. Terlash o'zi nima? Terlash o'zi nima deganda, o'zi terlash sog'lom odamdan hid kelmaydi. Masalan, qo'ltig'im tagi terlaydimi, kelmaydi. Yoniga yaqinlashdimi, hidi kelyapti. Demak, u kasal. Unda kasallik bor. Sog'lom insonda terdan hid kelmaydi. Endi bunga tam o'sha yechim bormi deyishyapti. Yechimi shu oq toshni olib, suvga solib, tam bo'ktirib, tampon qilib bitta surib qo'ysa, bir haftada bir marta ham. Bu ham terlashim kerak, har kun surishmaydi. Uni ham tartibi bor. Hidlanishiga ham shu to'g'ri ovqatlanish, yana bir bor aytaman. Nima qilaylik deyishyapti. To'g'ri ovqatlaning. Ertalab 8:30gacha nonushta qiling. Hop. Suvni 2,5-3 litr tartibga qo'ying. Hop, bu bittami? Kuniga bir mahal hojatga kirishingiz kerak. U narsaga kirish uchun nima qilishingiz kerak? Ko'proq nonushtada ham iloji bo'lsa kletchatka yeng. Kletchatka o'sha ko'k piyozmi, hozir укроп, xudoga shukur, O'zbekistonda yeng shuni. Bodringni bitta yeb qo'ying. Tushlik, обед da, tushda, misol uchun, bitta kosa oshga, o'zi qoidasi o'zbekcha qilib tushuntiraman. Bitta kosa oshga ikkita kosa meva bo'lishi kerak и там зелень bo'lishi kerak. Ana shunda aralashtirib, sizda unaqa noxush hid ham bo'lmaydi. Ichagingiz ham to'g'ri ishlaydi. To'g'ri выработка bo'ladi, noxush hid bo'lmaydi.